Diqqat qidiruv. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati tomonidan Jinoyat kodeksining 168-modda 4-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etib, hozirda yashirinib yurgan 1981-yilda Andijon shahrida tug'ilgan Azimov Kamolxon Muzaffarovich qidirilmoqda. Hurmatli fuqarolar, agar siz ushbu shaxs to'g'risida biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 yoki 74 kodi bilan 225 33 40 223 90 07 97 kodi bilan 272 61 00 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanishi to'liq kafolatlanadi.